Kutilmaganda birdaniga Chorvoq tomondan ikkita mehmon kelgan payti qayerga o'tirishni bilmasdan tog' arachaga suvlarni shunday qo'yib, "O'tiring, mehmon, o'tiring, mehmon" degan payti ikkinchi odam sig'may qolyaptimi? Ariqlarga suvni qo'yib, "O'tir, mehmon" degan payti arqalar lo'y qo'yib kutyapti. Bunaqa qilavermanglar, mehmon ulug'i, qaranglar, undan ko'ra zo'rlarini topib qo'ydi. Atigi 1 million so'mga mana nima deyapti, do'stlar, турецкий bo'ladi. 1 million so'mga mana shu komplektni olasizlar. Oltitaligi 2 million 700 ming so'm bo'ladi. Issiq suv to'kiladi, sovuq suv to'kiladi, hech narsa qilmaydi, do'stlar. Vodiyni ichiga доставка si mutlaqo qilib tekin bo'ladi, do'stlar. Bu hech narsa emas. Mana bu stullarga qarayapsizlar, haqiqiy xo'jaliklarga домашний stullar bo'ladi. Atigi 1 million 200 ming so'mga oltitalik olasizlar. Stulni o'zi kerak desalaring, do'stlar, 100 ming so'mdan 180 minggacha bo'ladi. Bu hech narsa emas, do'stlar. Мороженое, газоводохона ochgan aka ukalar davrlar keldi. 750 ming so'mga oltitani olasizlar, hech narsa emas. Mana bu stolni 100 ming so'mga olasizlar, bu hech narsa emas. Yuring, tashqaridan zo'rlarni ko'rsataman. Bittadan aktiv bosib qo'yinglar. Deko fasonimiz to'rttaligi 1 million 600 ming so'm bo'ladi, oltitaligi 2 million 100 ming so'm bo'ladi. Oynalari ham kallonni bo'ladi, sinmaydigan, o'chmaydigan, ko'chmaydigan bo'ladi. Izabellalarimiz bor, 5 million 100 ming so'mga olsalar ham bo'ladi. Bu tomonda качеля larimiz bor, bir kishilik, ikki kishilik, uch kishilik bo'ladi. Uch kishilik 2 million 200 ming so'mga olasizlar. Доставка si vodiyni ichiga mutlaqo tekin bo'ladi. Bizni kanal nomiga chegirma qiladi. Manzil Farg'ona viloyati, Buvaytumani, Yangi Qo'rg'ondan bo'lyapti. Aloqaga chiqaverasizlar.